Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola oqqush, oq kaptar, dunyolardan bexabar, yozdek topmay xabar, bolaga kitob bering. Qing'ir yo'lga kirmasdan, peshonaga urmasdan, kimdir pichoq bermasdan, bolaga kitob bering. Internet degan ajdar, simidan oqar zahar, dod demay deb ro'zi mashhar, bolaga kitob bering. Ko'zi ochiq ko'rmasdan, shayton yo'ldan urmasdan, otadan yuz burmasdan, bolaga kitob bering. Ko'krak kerib yurganlar, ko'k saroylar qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Lisonu toirlarim, yurakka sayrlarim, avliyozod nurlarim, bolaga kitob bering. Ko'zlarin ochish kerak, g'aflatdan qochish kerak, qanot chiqarish kerak, bolaga kitob bering. Gullar quchib yurganlar, gulsaroylar qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Xazinai jahon u, kichik Abrayxon u, sizga qarab hayron u, bolaga kitob bering. Buxoriy sarvarim u, Termiziy anvarim u, Mahmud Zamaxshariy u, bolaga kitob bering. Tezkor qilich bo'lsin u, kitobga o'ch bo'lsin u, yengilmas kuch bo'lsin u, bolaga kitob bering. Navoiyni bilsin u, yoningizga kelsin u, baxti bor bo'lsin u, bolaga kitob bering. Xonlar kabi yurganlar, xonsaroylar qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering.